Viloyat Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi Navoiy shahridagi yuridik texnikumida tabiiy va texnogen holatda yuz berishi mumkin bo'lgan ofatlarni oldini olishga qaratilgan o'quv seminarini tashkil etdi. Hozir shu haqda. Bilim dargohining o'qituvchi va o'quvchilari ishtirokida o'tkazilgan seminar davomida tabiiy ofatlar vaqtida qilinadigan harakatlar va yosh qutqaruvchi klublari faoliyatini tashkil etishga e'tibor qaratildi. Mashg'ulotlar davomida o'qituvchilarga favqulodda vaziyatlarda o'zini tutish ko'nikmalarini rivojlantirish, favqulodda vaziyatlarning oldini olish va bunday holatlarda harakatlarni boshqarish bo'yicha atroflicha tushuntirishlar berildi. Tayyorgarlikdan o'tgan inson yarim qutqarilgan inson hisoblanadi. Shu maqsadda markazimiz xodimlari zilzila vaqtida to'g'ri harakat qilish qoidalari, sel, suv toshqini bo'lganda harakat qilish qoidalari haqida o'quvchi yoshlarga tushuncha berib kelyapti. Mazkur ko'rgazmali jarayonlarda boshqarmaning qutqaruv asbob-anjomlaridan foydalangan holda o'quvchilarga ko'rgazmali mashg'ulotlar tashkil qilinmoqda. Bundan ko'zlangan maqsad o'quvchilar va o'qituvchilarni favqulodda vaziyatlar ro'y berganda to'g'ri harakat qilishga o'rgatishdan iborat. Bilim dargohining o'qituvchi va o'quvchilar ishtirokida o'tkazilgan seminar davomida tabiiy ofatlar vaqtida qilinadigan harakatlar va yosh qutqaruvchi klublari faoliyatini tashkil etishga e'tibor qaratildi. Mashg'ulotlar davomida o'quvchilarga favqulodda vaziyatlarda o'zini tutish ko'nikmalarini rivojlantirish, favqulodda vaziyatlarning oldini olish va bunday holatlarda harakatlarni boshqarish bo'yicha atroflicha tushuntirishlar berildi.